Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, Gelendzhik IG gibrid varianti. Ko'rishinglar mumkin, полный 360 kameralari bor, bitta panoramadan tashqari hamma narsasi bor. Xo'p, бесключевой доступ, yilini ko'rishinglar mumkin. 2018, плавающий сиденье, сиденье память. Xo'p, слепой зона, rullari электронный, xo'p, круиз контроль, пробег i 159 ming yurgan. Ko'rishinglar mumkin, mashinamiz tiniq holatda turibdi. Xo'p, обдув, обогрев, ruli isiydi. Xullas, hamma narsasi bor. Inshaalloh mashinamiz tiniq holatda. 360 lari ham yaxshi ishlayapti. Mashinamiz hech qanaqa aybi yo'q. Kelib bemalol tekshirib olishinglar mumkin. Ozgina shunaqa joylarida ishi bor. Inshaalloh ko'rishinglar mumkin. Hamma narsasi joy-joyida. Kimga qiziq bo'lsa, eksportga ham, Koreyanishiga ham bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Narxini 10 million won kami bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.